Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. O'rtoqlar, anchadan beri bu temalarda video qilmay qo'yganimga, mana mamunga o'xshagan xoromdan farqi yo'qlar chiqib, ijtimoiy tarmoqda ancha odamlarni quloqiga larmon ilayotganini ko'rib, jahlim chiqib ketdi. Shu sababdan bu haqida ozgina tushuncha berib o'taman. Bu suratda ko'rib turgan odamingiz kim? Bu Ibrohim Asparov. Ya'ni Turkiyada Reina klubida, tungi klubida bo'lib o'tgan teraktda qirol yaroni yetkazib bergan, o'sha Mahsun kechada Masharipovga sherik bo'lgan haqiqiy terrorist. Va bizni terrorist ko'p yildan beri ijtimoiy tarmoqda o'tirib boshida o'zbek xalqini birlashishga chaqirdi, keyin shu bilan davlatga qarshi gaplarga chaqirdi. Juda ko'p isqir-tisqir narsalarni qildi. Mani o'zimni eslasanglar shantaj qilib 02 ga etib buni qamat urib kechirim so'radi dedi, lekin ko'tini ayirib qo'yganimdan keyin man tarafga gapirmaydigan bo'lib qoldi. Ibrohim Asparov aslida haqiqiy terroristligini bugungi kunda bemalol bilib olsa bo'ladi. Bu videoni bitta ko'ramiz. Mana xabarimiz bor. Masjidlardan yoshlarni olib ketib, avtobuslarda bosib-bosib olib ketib borib, bir-biriga qarshi pokazaniyalar berdirib, profilaktika ishlarini olib boryapmiz deydi bular. Bularni profilaktika ishi islomga qarshi ish deganida, ya'ni islomni ichidan yo'q qilish va buzishdi. Buzgunchilik islom musulmonlariga qarshi olib borayotgan siyosati buni. Ustida kim turibdi? Mirziyoyev turibdi. Agar istamasa bo'lamidi? Bo'lmasdi. Istayapti, buni buyrug'i bilan tozalanyapti. Bu videoda Ibrohim Asparovni etishi bo'yicha O'zbekistonda diniy erkinlikka qarshi qattiq kurash bo'yapti va undan tashqari buni tepada kalavani uchida prezident Shavkat Miromanovich Mirziyoyev turibdi. Agar Shavkat Miromanovich bu narsani xohlamasa, bunaqa bo'lmasdi. Ibrohim xafa bo'lmagan u? San va sanga o'xshagan musulmonlarni, ya'ni sen o'zingni musulmon deb bilasan, sanga o'xshagan, sandekki tushuncha, sandekki miyasi bor odamlar, biruvi boshqa bir musulmonlarni qonidan hazar qilmaydigan isqirtlarni ne to'lki qamash kerak, bir joyga to'plash kerakdi, hammayini bitta qilib yo'qib yuborish kerak. O'zbekistonda ijtimoiy tarmoqlarida Ibrohimjon Asparov sanga o'xshagan mashkala ko'payib ketgan. Salla yo dinni yo'lini tutmaysan, yo siyosat yo'lini tutmaysan. O'zingizga savol berib ko'rganmisan, men kimman, nima ish qilaman? Endi aytinglarchi, men kimman? Kommentda yozinglar. Faqat so'kmanglar. O'zbekistondan o'zi nimaga qochib ketganingni o'sha paytlarni o'zida isbotlab bo'lganman. Mashinnikligingni, Qirg'izistondan mashinalar olib kelib, odamlarni aldab pulini olganlaringni, mashinalarning nomerlarini o'zgartirib, motor nomerlarini o'zgartirib, qancha insonlarni qaqshatib, kidat qilib qochib ketganingni men isbotlab bo'lganman. Bu tema tugagan tema. Men hozirgi kunda sanga o'xshagan mashkalarni chiqib gapirayotgan gapiga jahlim chiqyapti. O'zbekistonda diniy erkinlik bor. U dinida to'g'ri yursa, namozini o'qisa, zakotini bersa, ehson qilsa, ro'zasini tutsa. Alhamdulillahi robbil alamin. Sanga o'xshab chiqib, har kimga aqllilik qilib, harom halolni hammani quloqiga gapirib, internetlarga chiqib, bekinib, fatvolar berib, bekinib odamlarni o'zini yurtidagi halol ishlayotgan imomlarni, qorilarni, shayxlarni yomonlamay o'tirsa, ularga hech kim gapirmaydi. Endi qara. Sani ongsizligini yana bir tarafi ijtimoiy tarmoqqa chiqyapsan-da, ijtimoiy tarmoqda nima bo'yotganini ko'ryapsan. Sanga o'xshagan kazzoblar ko'payib ketdi. To'rtta surani yodlaydi, bir ikkita hadisni eshitadi, bo'ldi, hammani yomonlab o'tiradi. Bu isqirtlarni, sanga o'xshagan isqirtlarni ketidan. Bizni millatdoshlarimiz, bizni yoshlarimiz aziyat chekyaptimi? Chekyapti. Kimdir qamalyaptimi? Qamalyapti. Nimaga? Chunki sallani o'zingda din tushunchasi yo'q. Sallani o'zingda e'tiqod tushunchasi yo'q. Sallani o'zingda bir to'g'ri tushunchani o'zi yo'q. Salla kim bo'lib sallaki chiqib odamlarni bir diniy yo'lga yoki bir siyosiy yo'lga bir boshlash uchun birorta sohada bo'lsa ham ozgina bo'lsa ham tushuncha bormi? O'zingga savol ber. Yo'q. Sen qo'rqoqligingni men isbotlab bo'lganman. Sen uchta harfligingni isbotlab bo'lganman.
seni teröristligini isbotlab bo'lganman. Ey, ijtimoiy tarmoq kuzatayotganlar. Ertaga shunaqalarni ketidan qamalib ketishi yoki bola chaqaylar kirib ketishini xohlamasanglar, yig'ishtiramiz. Bu yerda O'zbekistonda dinga qarshi ish bo'yapti yoki soqolga qarshi ish bo'yapti emas. O'zbekistonda ijtimoiy tarmoqlarda salafi, xavorij, hizbut tahrir, vahobi, yana qanaqadir bi, yana qanaqadir bila, takfirchilar hammasi ko'payib ketdi. O'zingizlar ham ko'rib o'tiribsizlar, ijtimoiy tarmoqlarga chiqishadi, ortiqcha bilimi yo'q, boshqasi yo'q, betini ko'rsatmasdan yoshlarimizni ongini buzish bilan ovora. Va ishoninglar, ongi yo'q ba'zi bir yoshlarimiz bularga ergashib qoladi. Turmizda davlat xavfsizligi xizmati tomonidan taqdim etilgan lavha. Unda Buxorodagi diniy ekstremistik guruh a'zolarining faoliyatiga chek qo'yilgani haqida so'z boradi. Ham huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan diniy ekstremizm va xalqaro terrorizmga qarshi kurashish, aholini, ayniqsa yoshlarni turli yot g'oyalar ta'siridan himoya qilish borasida zarur ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan davlat xavfsizlik xizmati Buxoro viloyati boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida jihodchilar diniy ekstremistik oqimining Kogon shahridagi yashirin jamoati a'zolari aniqlanib, ularning faoliyatiga chek qo'yildi. Endi savol tug'iladi. Bunaqalarni O'zbekistonda ko'paygani, O'zbekistonda dinga yoki xalqqa bir foyda joyi bormi? Menimcha, hech qanaqa foyda joyi yo'q. Bularni ko'paygani faqat bizni dinimizga zarar, bizni xalqimizga zarar, bizni onalarimizga, bizni ayollarimizga zarar. O'ziga yetkazadigan zarar u hech qancha bilinmaydi. Bular uzoqlardan turib odamlarni manipulyatsiya qilish orqali qurbon qiladi. Shu haligi odam Simon Musayevni internet tarmoqlardan yo'q qilasan. Yo'q qilishingdan oldin menga bitta bir video murojaat qilish kerak bo'ladi. Pashva sharra! Chiqib kechirim so'rab turib, internet tarmoqdan yo'qib ketadi. Va sizni qurbon bo'lganingizni ijtimoiy tarmoq orqali siyosiy va diniy tus berib odamlarni ongini zaharlaydi. Bularni boshqa qiladigan ishi yo'q. Bu prosta internet manipulyatsiya. Buni nimaga qamalmadi unda degan savolingizga, bu Daniya fuqaroligini olgani uchun, Daniya bilasizlar, Yevropada bir insonni boshqa bir davlatga berish degan narsa yo'q. Bu siyosiy qochqin maqomini olib olganligini hisobiga o'tiribdi. Endi O'zbekistonda bo'layotgan muammolarni Daniyada o'tirib shu darajada kuchli biladiki, narsa ham yo'q, berisi ham yo'q. Bir xil payt bu Vangani bir ani o'xshamay qolgan bolalardanmi ham deb o'ylab qolaman. Ay bacham, vaqtingdan ochaymi, taxtingdan ochaymi? Qani qilingni ber qani. Voy! Men juda ko'p marotaba ogohlantirganman. Yana ogohlantiraman. Bu mana sizlarga dushmanligim emas, bu mana sizlarga do'stligim. Ibrohim Asparov, Namoz Normo'min, kelgan kim edi? Mahmud Abdul Mo'min ijtimoiy tarmoqda betini keti bilan bir xil qilib, xotinlarga o'xshab hijob kiyib oladigan domlachalar, O'zbekiston unaqa, domlalar unaqa deb gapirib o'tiradiganlar. Bulardan uzoqroq bo'linglar. Like bosish tugul, kommentariy yozish tugul, naroroq bo'lib yuraveringlar. Chunki bu isqirtlar sizlarni oboradigan joyi yo'q, qamoqxona bo'ladi. Yo'q, O'zbekistondan chet elga chiqib ketib, Suriya Puryalarga borib, o'sha yerlarda qurbon bo'lishga yetkazadi. Bularning xizmati shu. Bular nimaga bloger bo'ladi? Nima kerak? Savol. Bunda olib qarasiz, xalqni o'ylayaptim. Bularning xalq bilan bir gram ishi yo'q. Birortasini bir gram ishi yo'q, birortasini bir gram foydasi yo'q, bir gram bir qayg'usi yo'q. Bularning hammasi shu orqali non topadi. Bularning hammasi shuni ketidan pul topadi. To'g'ri tushuninglar. Va bularning g'oyasi ham shuni negizida turadi. Siz bularni aytganini qilib biror joyda bir qanaqadir xavfga yo'liqsangiz, yo qamalsangiz, yo boshqa bo'lsangiz, O'zbekistonda diskriminatsiya, O'zbekistonda so'z erkinligi yo'q, O'zbekistonda boshqa narsa yo'q. O'zbekiston unaqa, O'zbekiston dinga qarshi degan narsalarni gapirish osonroq bo'ladi va yana ham kuchayadi. O'zi shundoq ham qiynalib turgan xalqqa quloqiga ana yoqadigan gaplarni gapirib, o'zining ishini bitirib ketishadi. Bu ogohlantirish.
asrayla o'zingizlarni ham, farzandingizlarni ham. Nabodo telefoningizdan chiqib qolsa bunaqa terroristlar, yo boshqa chiqib qolsa, ani dinga dushmanlik qilib, haqiqiy dinga dushmanlik qilib o'tiradiganlar chiqib qolsa ketasizlar, Alloh akbar. Ogohlantirishimmi, to'g'ri tushunganlar tushundi, tushunmagan o'zi tushundi. Ibrohim Asparovga keladigan bo'lsa, Ibrohim Asparovning ko'tligini butun dunyo bilib bo'lgan. Ibrohim Asparov prezident masalasida ham ikki og'iz gap gapirib qo'yaman. Shavkat Menamanovich, sandeki musorlarga qarashga menimcha vaqti ham yo'q. Bu bir. Ikkinchidan, tashqi siyosat degan narsa bor. Hozirgi kunda O'zbekistonni bu yo tarafdan Rossiya, bu yo tarafdan Xitoy, bu yo tarafdan Yevropa Amerikalari har xil gaplar bilan hamma narsa deb har xil harakatlar qilib yotibdi. Endi sen katta siyosatchisan-ku o'zingcha. Shu narsalarni bilib turib ham gapirmasang uyat bo'lib ketsa kerak. Lekin aslida sen siyosatda S harfini ham, dinni D harfini ham tushunmaydigan, bor yo'g'i qo'shtirnoq ichidagi chumuchasan. Bu chumuchaliging bilmayman odamlarga qanaqa qilib, odamlar nima qilib seni ko'ryapti, qanaqa qilib ko'ryapti, nimaga ko'ryapti, buni ham tushunmayman. Sen terpivaligingni bildik o'sha payt, kuttingni ayirvordim o'sha payt. Qo'lingdan hech narsa kelmadi o'sha payt. Bahsga chiqolmading shuncha payt. Salla o'pdim ko'tsalla. Ko'tligingni bilib yashasalaring men xursandman. O'zbekistonning ichki muammolarini O'zbekiston fuqarosi biz o'zimiz hal qilib olaveramiz. Boshqa davlat fuqarosi ne to'lki ko'tini, tilini ham qisib yurish kerak. Inshaalloh Ibrohim Asparov qachonlardir o'limingni oldin ko'rishib qolsa, shu o'liming men bo'lib qolsam kerak. Inshaalloh nasib qilsin. Sandagi harom xo'rlar, isqirtlar bu millatni faqat ongini zaharlab, o'zini foydasiga ishlatadi. Ko'zingizni ochmasanglar o'rtoqlar, oxiri voy bo'ladi. Bu meni gapirmoqchi bo'lgan gapim. Sog' bo'lasizlar, keyingisini yopishtirishda davom etamiz.